keyingi savolimizga o'tamiz. Xo'p, assalomu alaykum. Meni sizlardan bir iltimosim bor. Meni turmush o'rtog'im vafot etdi. Meni nikohim shar'iy edi. Men boquvchisini yo'qotganlik nafaqasini olmaymanmi? Bir nafar 11 yoshli o'g'lim bor. Iltimos maslahat beringlar. Endi shu o'rinda shar'iy nikoh hech qanaqa huquqiy oqibat keltirib chiqarmaydi. Hozir shu savolni asnosida sizlarga shuni aytmoqchiman, ayniqsa ota-onalarga. Qizingizlarni shoshib, pishib, yaxshi joy chiqdi, to'xtanglar, nimadirlargacha vaqt ketkizmasdan tezroq berib yuboraylik deb o'ylamanglar. Qonuniy nikohdan o'tkazinglar. Chunki shar'iy nikoh asosida ertaga hech kim hech narsa kafolatlangan emas. Hayot qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, bilolmaysizlar. Keyin u hech qanaqa hech narsa talab qila olmaydi eridan. Na uy joy, na boshqa. To'g'ri, farzandlarga aliment to'lashga majbur. Unda ham agar o'sha er farzandlarni tan olib, o'sha pasportini berib, FHDO organida o'zini nomiga olsa farzandlarni, to'g'ri. Yana bir holati bor, agar tan olmaganda ham otalikni belgilash bo'yicha sudga berib turib, aliment masalasini hal qilish mumkin. Lekin qizingizni o'ziga nisbatan huquqiy hech qanaqa bir kafolatlangan holatga ega bo'la olmaysizlar. Sizning holatingizda ham siz shar'iy nikohda yashagan ekansiz, demak, sizni eringiz qat bi yo'q-da, qog'oz bo'yicha yo'q. Endi bu holatda agar farzandingizga o'zini familiyasini bergan bo'lsa, ya'ni o'sha otasi bo'lsa, o'sha taraflama nimadir imtiyozlarga ega bo'lishingiz mumkin. Lekin aynan uy masalasi yoki moddiy qanaqadir birgalikdagi mulk masalasida umuman huquqingiz bo'lmaydi. Keyingi savolga o'tamiz. Hamma vaqt ham erkaklar aybdor bo'lmaydi. Mani kelinim tuhmatchi, shantaj, bolalarni yaxshi ko'rganimiz uchun juda o'tqazvordi. 7 yil insof berar deb chidab keldik. Oxiri to'lgan narsan toshib ketishi bor. Menga qolsa bolalarni ikki tomon bo'lib bersa, erkaklar ham o'z farzandini yaxshi ko'radi-ku. Nahotki hozirgi ayollar kalta o'ylaydi. Insof bersin, xotinlarga ham oldin buncha ko'p emas edi. Fikringizga qisman qo'shilaman, chunki haqiqatan ham ayollarimiz ham besabr bo'lib ketgan. Masalan, bundan masalan 5-10 yil oldinroq imkoniyatlar bu darajada emas edi. Bu qanaqa imkoniyatlar nazarda? Masalan, ayollarimizga bitavoy imkoniyatlarda uyida masalan kir mashinasi bo'lmasdi, unisi bunisi qanchalik yengillik bo'lgan sari ayollarimiz besabr bo'lib ketyapti. Может, o'sha balki jamiyatda bir-birini ko'rishdan bo'lib ketgandir. Balkim jamiyatimiz moddiyatga bog'lanib ketganligi sabablidir bu. Buni har tomonlama unaqa o'ylash kerak. Endi baribir hammasi borib o'sha oiladagi tarbiyaga taqaladi. Tarbiyada o'sha moddiyat emas, oilaviy qadriyatlar birinchi o'ringa qo'yilsa, o'sha kelin ham borib tushgan oilasida moddiyat emas, oilaviy qadriyatlarni ko'proq qadrlaydi. Kattalarga hurmatni, oilani saqlab qolish qanchalik muhimligini o'shani his qilib yashaydi. Farzandlar masalasiga keladigan bo'lsak, u oila kodeksida agar nikoh bekor qilinadigan payt farzandlar onasi bilan qolsin yoki otasi bilan qolsin degan joyi yo'q. Farzandni manfaatidan kelib chiqiladi. Agar farzand ruhan kimga ko'proq bog'langan bo'lsa, kim bilan yashash unga manfaatliroq bo'lsa, sud o'sha tomonga farzandni olib beradi. Shu narsa ham borki, 10 yoshga to'lgan farzandda o'zini fikri ham inobatga olinadi. Agar sizni to'g'ri otasi ham yashashga bemalol sudga da'voringizga kiritib turib, bu narsani hal qilib olsangiz bo'ladi. Otasi bilan yashash farzandga manfaatliroq ekanligini isbotlab bera olsangiz, ya'ni bolani ruhiy holatiga onani ta'siri salbiy, otasiniki ijobiy, bu holat sud tomonidan albatta inobatga olinadi. Rahmat sizga, juda chiroyli tushuntirib berdingiz. Siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Videoni opisaniyasiga yozib ketamiz, bog'lanish kontaktlarimizni. Yana savol. Assalomu alaykum. Men 1,5 yildan beri otamning uyida o'tiribman. O'tgan oydan boshlab alimentga berdim. Men 1 yillik, ya'ni kelgan kunimdan boshlab olsam bo'ladimi? Endi qarang. Qachonki aliment orqaga qaytish kuchiga ega.
Agar siz alimentga bergan o'zi odatda alimentga bergan kunidan undiriladi. Ya'ni ariza kiritilgan kundan. Qachon orqaga qaytadi? Qachonki siz alimentni undirish bo'yicha harakatlar amalga oshirgansiz, masalan, murojaat qilishni xohlagansiz, javobgar manzili aniq bo'lmagan yoki javobgar bilan o'sha aliment to'lovchi bilan kelishuvlarga erishishga qanchadir harakat qilgansiz, o'sha narsalar isbotlab berilsa sud tomonidan sizni o'tkazib yuborgan muddatingiz uzrli hisoblanadi va 3 yillik davr mobaynida orqaga qaytish kuchiga ega bo'ladi. Siz 1 yildan beri birga yashamayotgan bo'lsangiz, o'sha 1 yillikni tiklashi mumkin. Lekin faqatgina boyagi holatlar. Agar siz prosta ketib uyingizga jimgina o'tirib, to'xta, balkim yarashib qolarmiz, balkim nimadir bo'lib qolar bilan kutib o'tkazgan bo'lsangiz, bu muddatni unda tiklab berilmaydi. Ajrashdimi? Ikkalasi ham bolaga aliment to'lash kerak. O'sha bola katta bo'lguncha bankka qo'yish kerak. Bo'lmasa ayollar pulni olib o'ziga ishlatib yuboradi. Endi qarang, bu fikringizga nisbatan aliment bolani har kunlik ta'minotini bajarish uchun, ya'ni o'sha ta'minotini qilib berib turish uchungina ajratiladi. U bankka qo'yilsa, bola nimadan yeb ichadi? Masalan, farzandga yoshligida har xil nimalar, masalan, kashasi bor, pampersi bor, unisi bunisi. Maktabga chiqqandan keyin maktabga atrofidagi to'lovlar, masalan, kiyim-kechagi, darsi, unisi bunisi. Asiz aytayotgan bankka qo'yilgan pul 18 yoshgacha bola yetib olishi uchun ta'minotni kim qilib beradi? Masalan, aliment to'lovchi erkak deb hisoblaydik. Ayol ishlamaydi. Umuman hech qanaqa iqtisodiy imkoniyati yo'q. Unda bolani qanaqa bu ulg'aytiradi? O'shaning uchun ham shu nuqtai nazardan farzandni kundalik ta'minotini ta'minlab berish uchungina aliment undiriladi. Uni agar o'sha otasi insofli bo'lsa, vijdoni bo'lsa, qo'yib qo'ysin bankka o'sha pulni. Farzandim qachon katta bo'lsa, nimasigadir sarflaydi dedi. Unga hech qanaqa qonunda to'sqinlik yo'q. Ajrim O'zbekistonda oila kodekslari umuman to'g'ri. Yo'q, unaqa emas. Bu ham boyagi fikrga o'xshar ekan, aliment undirishda ayollarga ko'proq yon bosiladi. Ayollarga ko'proq yon bosiladi emas, aliment bola kimdan qolsa, qarshi tomon to'laydi. Agar farzand sizda qoladigan bo'lsa, agar alimentni ayoldan undirishga ham berishingiz mumkin, to'laydi. U amaliyotda bor bu holat. Ayollar aliment to'lab yurgan holatlar ham. Sizdan savollardan tashqari yaxshi tilaklar ham kelgan ekan. Mana masalan, tanjoni sog' bo'lsin, bergan maslahatlaringiz uchun rahmat. Agar shu sahifamiz orqali, blogimiz orqali sizga qanaqadir miqdorda foydamiz tegayotgan bo'lsa, huquqiy maslahatlarimizda jamiyatda qo'llab, qaysidir huquqingizni tiklashingizga xizmat qilayotgan bo'lsak, biz o'zimiz juda ham bir baxtiyor his qilamiz. Demak, qiladigan xizmatlarimiz, qilayotgan har bitta ishimiz besamar ketmayapti deb hisoblaymiz. Savollaringizni yana ham kutib qolamiz. Qaysi mavzuda bo'lishdan qat'iy nazar bizga savolingizni yo'llang va imkon boricha ilmimiz yetganicha javob berishga harakat qilamiz. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.